Assalomu alaykum, Real Gap 90 kanalimizning hurmatli obunachilari hamda kuzatuvchilari hamda chorva ishqibozlari do'stlar. Bugun sizlarga egadan ona bola sigir ko'rsatamiz. Kim ona bola sigir qarab yurgan bo'lsa, bir dona. Shuni hozir sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Qolganini telefon nomerlari qoldiramiz. Bemalol telefon urib, o'zlari bilan bog'lanib, gaplashib so'rayverasizlar. Adres Yangi bozorda. Так, bu molimiz, bu bolasi, uchinchi bolasi bu. Ha. Bolasi o'gitcha o'jak. Yemi ichimini pisandli. Ha, bolasi bosh yurganga emchagida sut qolmagan. 8 litr, 10 litr sutini pisandli. Yem bersangizlar, 8-10 litr azon kech beradi mol. Molni порода si yomon emas. O'zlarimizni xasaki moldan bo'lsa ham iri suyak do'stlar. Mana bolasi. O'gitcha mana. Mana. Uchinchi bolasi dedi egasi. Kelib tekshirtirib ko'rib, o'zlari bilan договор qilib olaverasizlar do'stlar. Bizlar sizlarga qo'ldan kelgancha yaxshi-yaxshi narsalar chiqarishga harakat qilamiz do'stlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying. Manzil Xorazm viloyati Yangi bozor tumanida. Nomerlarni qoldiramiz pastda. Bemalol telefonlashib, o'zlari bilan bog'lanib gaplashaverasizlar. Pulini 29 million so'm aytib turibdi do'stlar. Qaytib kelishtirib beraman deb turibdi. Videoni ona bolasiga qarab yurgan tanishlarga yuborib qo'yasizlar do'stlar. Bolasi bo'sh yuribdi mana o'gitcha. Issidim yomon do'stlar, ko'chada yurib bo'ladigan emas. Instagram sahifamizdan ham obuna bo'lib qo'yinglar, Real Gap 90 deb yozsangizlar chiqadi. Instagram sahifamizda kunda Urganch bozor, Gullan bozor, Yangi bozor, Shovot bozor joylab turibmiz. Meva-cheva narxlari, dollar kurslari. Bu YouTube kanalimizdan ham qo'yib turibmiz. Instagram kanalimizdan ham qo'yib turibmiz. Bemalol o'tib qo'llab-quvvatlab, likelarni bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, yaxshi-yaxshi sizlarga narsalarni, kontentlarni chiqarib beramiz, videolarni do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.